Xo'p, ana endi sizlarni davringlar keldi desak ham bo'ladi. Sababi men o'zimni VIP kanalimni ochdim. Ya'ni siz apparaturaga juda ham qiziqasiz, buni ulashni, o'rganishni rosa qiziqasiz yoki siz doim to'yga chiqasiz, boshqa qilasizda, doim muammolar bor. Mana bu mana bunaqa bo'ladi, bu yerda bo'ladi, qachondir kuyib qoladi, asabingiz o'ynaydi, birovdan so'rasangiz aytmaydi, boshqa qiladi, qiynalib ketyapsizmi? Siz uchun VIP kanal ochib qo'ydim. VIP nomi bilan ham VIPda. Endi nima qilasiz? U yerda birinchi navbatda apparaturani noldan boshlab sirlarini o'rgataman o'zim. Ya'ni u yerda har xil videolarimizni noldan, birinchi navbatda nazariy, amaliy hamma narsalarni ko'rsatib, bittalab video qilib boraman u narsalar. Endi keyingisi studiyani, ya'ni studiyani o'rganmoqchisizu, bitta ikkita joyini tushunmayapsiz, qanaqa qilish kerak, professionalniy darajada tushunmayapsiz, misol uchun, u narsalarni ham to'liq tushuntirib video qilib boraman. Yana plyus u yerda siz uchun kerak programmalar juda yam ko'p, ya'ni apparaturaga tegishli programmalar, o'sha nima deymiz, protsessorlarniki, drayverlarniki, o'sha Dynacord drayverlarniki shundoq tashlab qo'yganman, olib ishlatib foydalansanglar bo'ladi bemalol. Yana studiyani programmalar, plaginlar, boshqa balo battar hamma narsa bor, texnik yangiliklar. U yerda siz uchun kerak bo'ladigan narsa, hamma narsa topsangiz bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yog'iga hech kim anaqa qilmaydi, nima desa bo'ladi, qiynalib, boshqa qilib yurmaydi, xudo xohlasa, bemalol o'rganib maza qilasizlar. Buning uchun nima qilamiz? Mana bu raqamlarga Telegram orqali yozamiz, telefon qilish shart emas, Telegram orqali, baribir telefonda ham ishlamayapti hozir. Telegram orqali yozamiz, ana undan keyin men sizga tushuntiraman. To'lovi bor, 250 000 so'm boshlanishiga. Bu zo'r, bu degani hozir foydalanib qolsangiz 250 ming so'm, ya'ni hozirgi kunda mart oyida foydalanib qolsangiz zo'r. Mart oxiriga, mart boshida boshlayapmiz videolar, но oxiriga to'liq ishga tushadi, ya'ni aprel oyida deylik, aprelda misol uchun 250 ming so'm zo'r. Agar misol uchun keyingi yil, misol uchun undan keyin 3-4 oydan keyin yana oshib ketishi ham mumkin, chunki biz ishimiz qancha zo'rlashgan sari, endi уровень qancha ko'tarilgan sari narxni ham shuncha oshib ketishi mumkin. Shuning uchun 250 ming, bir marta ulanib olasiz, bo'ldi. Ichida video video hamma narsa bor, mazza qilib ishlatasiz. Kartaga to'lov qilasiz, sizni ulab qo'yaman, ana shu yerda keyin yashaysiz, xudo xohlasa. Shoshilib qolinglar, chunki уже may, iyun, iyul o'tib ketadigan bo'lsa, уже narxlar oshib ketishi mumkin. O'shaning uchun sizlardan tezroq, tezroq ulanib olinglar. Albatta, bu yerda sizlar uchun, misol uchun, 250 mingga to'lab boshqa qilganlardan tashqari judayam katta ma'lumotga, judayam, misol uchun, 100 dollar, 200 dollarga tashlab qo'ygan studiya programmalari shunday turibdi, olasizlar, taqshatasizlar, лицензионный, mazza foydalanib qolinglar. Tezda darrov mana shu raqamga Telegramda yozasizlar. Rahmat.